Еще, hoy! Hoy, hoy! Еще, hoy! Hoy, hoy! Еще, hoy! Hoy! A, parasati yo'q, mososuramay o'la. A, bolalarni so'kormang. Hozir hoy hoy qilib qo'yaman, jim o'tir. Еще, hoy! Hoy, hoy! Chiroyli qil, jahl qilmasdan. Еще, hoy! Hoy, hoy! Bir, bitta ishla, ber menga dada. Endi ammasini uyini talashyapsanmi? Dada, olma bermayapti. Meniki bu. Bo'kkini yeysanlar mana shu olmani. Dada, hammasini yeyolmaymiz-ku. Yeysan! Tez-tez bo'l, yana bir so'mka turibdi. Yeysanmi? Ikkinchi aka ukalar narsa talashishgan. Voy dadasi, bolalarimga nima qildi? Bo'kib qoldi. Endi nima qilamiz? Ha, hozir klizma chaqirganman. Yana o'zi ham keldi. Kimdan boshlaymiz? Rahimboy o'g'lim, qaydasan? Zapravkadan chiqdim dada, tinchlikmi? Kim bilan kelding? Shu Ruslan ukam deysiz. Dada, mana hozir qaytolmay esimdan chiqib qolibdi, uzr. Tez-tezga qo'y yog'i. Bu darmet bolalar dastidan Xonsaroyda Mega Planetda oldida joylashgan Xonsaroy yulduzi loyihasida uy olib chiqib ketamanmi deyman-da. Gazga hayda. Gaz oldim dada. Senga gaz olamiz. A, parosati yo'q. Dadam uxlayapti ham demaydi. Boshimda, qoq boshimda. Xo'p. Hozir somsaxonaga sous qilaman. Tog'a? Nima qilyapsiz, tog'a? Ha, kel jiyan. Hijom olyapti turdim hozir, ha? Jiyan o'tirib tur, kofe ichib olay. Shakar kam bo'lib qopti-da. O'zi nimaga keluvding, jiyan? Ha, ayam jo'natdi, tog'ingdan ish o'rgandi. Bo'ldi, o'rgataman, qiynalib qolmaysanmi? Qulog'ing shalpang qulog'mi? Hozir to'g'rilab qo'yaman. Qimillamay tur, qimillamay. Ha, ana, chippa chiroyli bola bo'lding, jiyan. Ketdik endi ishga. Vuy, tog'a, Flavis korxonasida ishlaysizmi? Hada, mososuramay o'tir, tushib ketasan. Vuy, tog'a, qiynalib qolmaysizmi? Men senga ani tirnoq o'stirib, qoshini laminatsiya qiladigan erkaklardan emasman. Tasha yana. Lekin jiyan, mana dushesligi o'ta qichiq chiqqan-da. Tog'a, tog'a, yordamingiz kerak. Mana shuni ikkiga bo'lib olish kerak. Mashina buzilib qoldi. Ha, bo'ldi, menda u. Tishni ikkiga bo'lib yubordi-yu. Usha bor uni. Hech narsa qilmaydimi, tog'a? Yosh bola ekan, qo'ying tog'a. Ish o'rganyapti, aralashsin. Mana odamni sachi o'sadi-yu, jiyan. Sen xavotir olma, qo'ling ham o'sadi. Voy dada, yaxshimisiz? Ha, rahmat qizim, ancha yaxshiman. Kuyov, siz yaxshimisiz? Shu beparasat kuyovim bor deb baxillarni qat'iy kiyishni ham bilmaydi. Qani atamaskachi qaynatan. Mana shu jicha chimchiq chichib ketsa ham o'sha oh oh deb yotib olasiz-a? Bevahim ahmak kuyov bola. Meni ko'rganimni olib keldingiz? Moni olib keldim, moni. Helikopter, helikopter. Nevarangiz vertolyotini olib keldim, o'ynab o'tirasiz. Ukol vaqtingiz bo'ldi. Iya, men ukoldan qo'rqaman. Sizga qilmayman-ku. A, bo'pti, keling, sizga ham qilib qo'yaman. Kuyov bola, sen naroyoting, siqilib qoldik. Juda bir besonaqasiz-da. Mo shilanga nima qilyapti? Ukol vaqtingiz bo'ldi. Bo'ldi, men ukol qilib qo'yaman. Yo'q, o'zim qilaman. Yo'q, tuzalsa yaxshi tuzalsin deb, kattasini olib kelganman-da. Voy, voy, nima qilyapsiz? Qatirmang, dada, qatirmang. Kuyov bola, qatirmang. Ha, onasini ham sen boshqa joyga ketib qoldi. Bilsangiz qilmaysiz, ha? Voy. Kuyov bola, oling narsalardan yeb o'tiring. Ko'chada ovqatlanib kelgandim. Shu yeganingizdan bir kosa olib kelmabsiz-da. Hamma tuz ishlamayaptimi? Agar ha desangiz ko'zingiz yuming. Noto'g'ri qilgandi, ukoldi. Voy, iflos. Trenddagi suvlardan ichib qo'yapsizmi? Flavisda yangi chiqqan o'rmon mevali ta'mimi? Vo. Ichasizmi? Ha deganingizda berardim. Ammo zo'r suvda 7 yoshdan 70 yoshgacha ichyapti. Ikkinchi ukolingizni oladigan vaqt bo'ldi. Dada, ikkinchi ukolni ham kuyovim qilsin desangiz, ko'zingizni yumib oching. Yumib oching. Voy dadasi, qo'y unaqa qilmang. Yana nimadir qilib qo'ymang, o'zim qilaman. Ko'zingizni yuming agar men qiladigan bo'lsam. Yo'q, men qilaman hozir, aytadi o'zi. Bo'ldi, men qilaman. Voy voy voy. Voy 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 voy. Mavarang tishlaymi nima bo'ldi? Xotinim Tayson so'rovdi. Taysonni fanat shekilli deb olib keldim. Ha, xotin Tayson emas, Dayson so'ragan ekan. Ya, o'la, 56lar hech qachon xotinidan qo'rqmaydi. Ketsin nardaga. Narda, narda, narda kerak. Mana 2, mana 4. Voy, onangdan kirib oplading senchi? Oz bolalar yangi so'z o'rganadi. Somsaxonaga sous qilaman. Big'illataman. O'zing yaxshimisan? Og'zing sasiyapti. Meni og'zim hech qachon sasimaydi. Mana jag'iga nima qilgan? Ertalabdan limonli xurmo yegan ekan. Mana buni ochib ber. 56 zo'rda, bitta chiqqan. Sen biznes boshlading, nima bo'ldi? Buxgalter top, bankka bor, u bilan shartnoma qil, xullas yugur-yugur ko'p ekan. 56-yilda qolib ketishdingmi? Sal zamonaviy bo'lishgan. Paynet ilovasida xolis degan funksiya bor. 10 daqiqada Face ID orqali biznes yatib otsang bo'ladi. Indirjit o'zing qara. Tinmay big'illataman bularni. Ro'yxatdan o'tish onlayn. Ro'yxatdan o'tganingdan keyin biznes hamyon ochiladi. To'lovlar 0% komissiya bilan qabul qilinadi. Undan tashqari har bir operatsiya uchun 0,1% keshbek beradi. Soliqlar, hujjatlar barchasi avtomatlashtirilgan. Barchasini Paynet ilovasi o'zi yuritadi. 1-yanvardan yatib uchun soliqlar 1% bo'ladi. Xavotir olma, barcha ma'lumotlar va hujjatlar kabinetda saqlanadi. Voy, rosa uzoqroq ekan, kirolmay yotibman. Ishlaringda bitta xotinimdan qo'rqmaydigan men ekanman. Yurish biznikida o'tiramiz. Aniqmi? Taniq. Ayasi, jonim, sharmanda qilmagin. Aldaysan-ku, Sardor. Xotiningdan qo'rqasan-ku. Kankillataman.